Bahorlarda yulinda navbahorim. Yangi yil tantanasi bo'lmuş ushbu Navruz bayrami, ma'lumingizki, butun bashariyat tarixida bir umum bashariy xalqlar o'rtasida nishonlanayotgan bayram bo'lib, ushbu Navruz bayrami bu yil Fransa boshkenti bo'lmuş Paris shahrida Afg'oniston o'zbeklari orasida ayniqsa bir ilk o'laroq o'z tantanasiga bugun boshladi. Ushbu bayramda ko'rinishcha mana o'zbekcha yoki Afg'onistonni umumiy xalqlarga tegishli bo'lgan milliy va mahalliy kiyimlar mavjud. O'zbekcha kiyimlar yoki mana afg'oncha kiyimlar ko'rgazmasi bo'lib o'tyapti bu yerda. Undan keyin o'zbekcha ovqatlar ko'rgazmasi ham bor bu yerda. Qatlama, somsa, sumalak va shunga o'xshagan o'nlarcha ovqatlarni ko'rgazmasi bo'lib o'tyapti. Va xuddi shunday uning yonida bu yerdagi bayram tantanasi faqat va faqat oilalar uchun. Ya'ni rohatlik bilan oilalar o'ltirib, kulishib, musiqa eshitib, ayni onda kiyim sotib olib yoki boshqa navruziy o'yinlarga davom beradilar. Mana bu kichkina bozorcha ham Afg'onistondagi butun deyarli quruq mevalarni bu yerda topish mumkin. Mana nahot, uzum, qurut yoki boshqa shirinliklarni topish mumkin. Bu ham bu yerdagi mahfil uchun bir ilk o'laroq unvonlanyapti. Ushbu bayramning ikkinchi qismida esa Afg'oniston xalqining sevimli san'atkorlaridan bo'lgan Sohrob Ilyor va yana boshqa bir necha qo'shiqchilar ushbu bayramga tashrif buyurgan va o'z qo'shiqlari bilan Afg'oniston xalqining va bu yerga tashrif buyurgan mehmonlarning sevinchiga sevinch qo'shish uchun bu yerga qatnashganlar. O'rkadashidagi kishvarlarda bu bayramlar bizlarni bir barnomaki bizlarni musbat janba o'zida ko'rkazadi. Bizlar ham oyanda nasl uchun bu barnomalar xeyli bir muassar barnomalar va bu maxsusan mardumi Yevropa yo mardumi Fransaya hamesha ijtimoiy safoat ijtimoiyda bizlarni janboy manfiyuz taboriz berilibdi. Bu barnomalardan istifoda qilib bizlar aytib bilamizki, musbat janbalarimizni, musbat an'onalarimizni rasmi ravojimizni ko'rsatsak, bu barnomalar bizlarni avlod bachalarimizga, familiyalarimizga yaxshi bo'ladi. Biz yaxshiroq taniymiz avlodlarimiz. Yaxshi bir-birimizni farzandimizdan, zotimizdan xabar bo'ladi. Bu barnomalar bizlarga ko'p yaxshi barnomalar va avvalgi barnomalar Morisda barg'izor bo'ldi. Xo'sh o'tadi, shu bilan yetadi bizga.